Quer me naí cantará? Falante, falante. Me brosim roscoi man colgan hamma yolg'onchi. Yoshimni so'rasangiz, 100 oylik chaqaloqman. Qotmadan kelgan daroz, pakana, boqaloqman. Xush ko'rganim. Muzqaymoq, hammomga tushib yeyman. Ustiga murid sepi, sho'rbadring qo'shib yeyman. Dumlab yesang sos uzum, xom yemakka sholg'omdir. Teskarisin aytsalar, ishonmanglar yolg'ondir. Yana bir suyganim. Ov, amakim bilan birga har yakshanba chiqamiz. Baliq oviga, qirga. Qo'shtiqli miltiq bilan sazanlarni otamiz. Tunab qolsak laylakdek uyasida yotamiz. Derlar qizcha yoshidan menga haqiqat doya umrimning bir boshidan qulay sizga hikoya. Kelishim bo'lganda shart. Men kamina olamga. Onamning vaqti bo'lmay yalnibdi xolamga. Xolam buvimga aytib, buvim yangamga aytib, yangam ammamga aytib, ammam hammaga aytib, hammaning vaqti bo'lmay o'rtada chiqdi janjal. Ova deb kelmasa sal. Qolar edim tug'ilmay. Otam sho'rlik ayrilib, cho'ntakdagi boridan meni sotib olibdi chorshanba bozoridan. Xola, holingiz qalay? Alam qilsin amma voy, tug'masangiz tug'ilmay qolarmidi juma voy? Bilib qo'ysin elu yurt, men dunyoga kelgan kun 31 fevral soat 2 kechqurun. İçim to'la hikoya. Bittasini aytdim men. Dam olingiz hozircha. Sözümünü tügedim. Kale. Tügedim mi? Tügedim. Fail, fail.